көп афгандарды үштегі жойлардан егелері жауап беріп, көбісі мәжбүр қалып кетті ватанға таман. Ама бір тез шу рәсмі келген, визасымен келгенлер бар. Бар білерім бір шәкілге әрмі болып тұрды, ама бұл полис өлі құру демесен шу дәмі келгенде олады, я пайсасын олады, я апарып тұрғына өткәзіріп қой берады. Өзіңіз қандай мақсат бұлан барғандыңыз? Хазір қандай шарайтты яшайапсыз? Әтті шу махалларымызға, яшайкен жерлерімізға зұрағат емесіміз. Şu Pakistanlılar, şular her kaysi görse, bana Afganlar bir yaşaydı, bunu polisle rapor verirdik, onu yakaladık, bunu yakaladık. Bizim rejistlerine ruhan, ravanan, hemimiz çok tahtı tahsir ciddi bir mega giriftar bulgamız. Yani bizi halatı, mamız çandan yakışıyemiz. Şimdi buna siz famil minan borgansız, boralar maktab barış adıma, bunların dersi talimi kandiyi bula yaptır. Hani şu uyga çökkemiz, ben özüm bir ingilizce ders veremem, bir mazmuni Qur'on sharif o'zim dars beraman uyga, bir mazmuni maktab forsi uni o'zim dars beraman. Faqat mana shunday guzara qilib boryapmiz, boshqa raqam hech mamuz yo'q, hech ko'mak ham bizga yo'q va hech raqam bir zamin ham masala emas bizga. Xorijiy tashkilotlar bilan tamosingiz bor, ular nima deyaptir? Ularga bu mushkullarni aytdingizmi siz? Bizga ibtidom aytgan ediki, sizlar har vaqt borasizlar, uchinchi bir o'lkaga boringlar, uchinchi bir o'lkadan biz ishlaringni proses qilamiz, undan keyin ishlaring xalos bo'ldi, ketasizlar maqsad joylaringa. Ammo meni kelganim 8 oy bo'ladi, 8-chi oy bo'ladi, hech bir nima kelgan yo'q, umidvorlik yo'q, faqat bir intervyu menga, bir intervyu onlayn Afg'oniston olib, Tavanistan hech gap bo'lgan yo'q. Biz mana shunday bir balolat bilan taklifga qolganmiz. Ba'zi xabarlar borki, go'yo ko'plab odamlar qolib ketgan, u yerda ruhiy bosimlar bilan duch kelgan, ba'zi bir o'z joniga suiqasd qilgan degan xabarlar bor. Bu borada fikringiz nima? Haqiqatan ham shundaymi? Men o'zim nishonga kelgandan beri ikki hodisaga shohidman. Bir ganj qiz o'zini 5-chi manzildan tayladi, intihor qildi. Chunki uni kesi bor edi, kesi javob manfiy bergan ekan, qanday u bir javon degan mushkulot iqtisodisi ko'pligidan xudkushlik qildi. Mana shunday mushkulot har nava marizoy ruhiy ravoni mana shu afg'on ko'chmanlarini har qaysiga bordi. Tashqariga ham chiqolmas ekansiz, keyin bu vizangiz ham uzaytirilmaydi, oqibat nima bo'ladi deb o'ylaysiz? Endi nima qilish kerak? Bilan boshqa bir ko'ryapsizmi? Oqibat shunday bir nimaga giriftor bo'lib turibmizki, bizni hamma umidvorligimiz mana shu Birlashgan Millatlar, ana shu kishvaroyki bizga va'da bergan, shular birish qiladi deb o'tiribmiz. Bizga tag'in boshqa davlat yo'q-ku, bizga hokim rejim ham emas, bizga dushmanu film bu hukumat mezbon ham bizga ayni barxurdiki ular qiladi, bular ham shu barxurdi qiladi. Biz bir holatda ko'p xarobkanmiz. Endi agar siz Afg'onistonga qaytib borsangiz, qanday bir mushkul paydo bo'ladi deb o'ylaysizmi? Chunki bega qo'shimdan kelgan yo'qman, o'zim ham amaliyot qalb bo'lganman, marizam fishorim teva, mana shu bovar qilasiz, mana shu gapiga tasmimga davlat Pokiston oldi. Shundan beri men vazir siyim ham yaxshi emas, mana shu uch vaqt davo jeyman, mana shu tashvish meni, agar bular deport qilsa meni oqibati nima bo'ladi, men shuni o'ylab o'tiribman, hamisha shuni o'ylayman, nima bo'ladi deb. Yakka siz emas, balki yuzlarcha odamlar sobiq hukumatning bilan martabali maqomlari hozir Pokistonda ayni vaziyat bilan yuzmayiz. Biz shuga umid qilib kelganmiz, bega bir shu UNHCRda bir shubasi bor, mana shor. Shor ibtidoiy kelgan insonlarni, mana shunday hayoti xatarga bo'lgan insonlarni sab qiladi, sab qilgandan keyin bir intervyu olib UNHCRga ma'rifa qiladi. Men kelganimdan UNHCRga sab bo'ldim, shorga menga 4 oydan keyin menga navbat keldi. 4 oydan keyin meni intervyumda opti va dosyamda UNHCRga roja qilibdi. To'g'ri, UNHCRdan hech xabar kelgan yo'q. UNHCRga balki minglarcha emas, millionlarcha, yuz minglarcha inson nashaga bilo taklifi bir holga muntazirki, UNHCR bizni telefon orqali chaqiradi-yu, bizdan intervyu oladi, biz mushkulotimizni matrah qilamiz, ammo hech ulardan ham bunday bir nima kelmaydi. Ba'zida bor 2 yil, 1.5 yil, 1 yil bo'pti, tavallugadir UNHCR intervyu olgan yo'q, UNHCR ulardan zang urib, ulardan bir narsa so'ragan yo'q.